Assalomu alaykum, bellashuv ko'rsatuvining muxlislari. Sport telekanali va Mashal radio kanali orqali efirga uzatilayotgan bellashuv ko'rsatuvi. Bugun yana xonadoningiz mehmoni. Milliy mumtoz qo'shiqlarimiz ijrosida bo'lib o'tayotgan aytishuv ko'rsatuvimiz bugundan boshlab bellashuv deb nomladik. Sababi biz sport telekanalida mana juda sport turlari juda ko'p bellashadigan futbol, voleybol, kurash, tennis, san'atimizda ham juda ko'p turlari bor. Bu milliy mumtoz qo'shiqlarimiz, milliy estrada, sozandalar, raqqosalar, xuddi shunga o'xshagan qiziqchilar juda ko'p bo'lgani uchun biz ko'plab teletomoshabinlarimizdan kelgan takliflarni inobatga olib va o'zimizni imkoniyatimizni kengaytirish maqsadida ko'rsatuvimizni bellashuv deb nomladik. Va bundan keyin biz yaxshi niyatlarda mana shu milliy mumtoz qo'shiqlarimizdan tashqari milliy estrada yo'nalishida ham jonli ijroni yo'lga qo'ymoqchimiz. Bugungi bellashuv ko'rsatuvimizda o'sha ustoz san'atkorlarimiz, o'zbek san'atining buyuk darg'alari Jo'raxon Sultonov, Ma'murjon Uzoqov, Fattoxon Mamadaliyev, Orifxon Xotamov, Orif Hoji Alamaxsumov va Ergashali Ermatovlarning shogirdlari o'shalar yaratgan maktabni davom ettirib bugungi kunda o'zbek san'atida o'z o'rniga, o'z ovoziyu soziga ega bo'lgan, xalqimizni dilidan joy olgan sevimli san'atkorlarimiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mashrabjon Ermatov. İkinci iştirakçımız ham o'sha ustoz san'atkorlarimizning davomchisi, sevimli san'atkorimiz Mukarrama Turg'unboyeva nomidagi Bahor ansamblining xonandasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Erkin Ro'zimatov. Kepsilar. Aslida bunday oddiy bir olib qarasangiz, hayot o'zi bellashuvdan iborat. Bu bellashuvda hech kim g'olib yoki mag'lub bo'lmaydi. Har bir mavzu bo'yicha, demak, vatan, ona, demak, milliy qo'shiqlarimiz, ustozlar ijodidan, o'z dasturidan va albatta mana shu qo'shiqlarda ijrolari bilan xalqimizni dilidan joy olish uchun bellashadilar. Sevimli shoirimiz, O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidovni vatan haqidagi bir she'rlari bilan boshlaymiz. Vatandosh, bog'inga bir nihol qada. Bu nihol nomini yaxshilik ata. Niholing yoniga bir gul ekib qo'y. Bu gulning nomini go'zallik deb qo'y. Gulu niholingga baxsh etib hayot suv ber va bu suvga mehr deb qo'y. Sendan farzandinga bog' qolsin ey do'st, bog'ing vatan degan nom olsin ey do'st. Iltijo Amiri g'azaliga Shokirxon Hakimov muhammasi, Erkin Ro'zimatov musiqasi ijro etadi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Erkin Ro'zimatov. Ataştan tanam.
kuylardan olay sabır içdem. Şüydürme gül altaşına tam. Bağız üstüge altırıp alam. Kavşiye tegizme gül kalam. Bu hat bile üzme gül rakam. Ağız üstüge artırıp alam, kavşiye tegizmeyi kalam, ruhat bile üzmeyi rakam. Körgende mini tabasuz kim, avcinge kuşu taranım etki. Kendim yetkil, aşklarınca tarafım yetkil. Çok aylama, cabrilastan. Kırbara bakıp tekelim yetkil, aşklarınca tarafım yetkil. Çok aylama, cabrilastan. Nefesin şamal girse sündürni buyur hanama tutsa. Kul taşlasam yanda bulsa nakşi kademi miyasar bulsa. Neyleyi bu cihanda canı cemli. Yaş aksı közge tüsse küller. Meşhur havuzu aşık kullar. Tav bir vatan ölmesin kayınlar. Zülfinden ayırma keçuhan. Meşhur havuzu aşık kullar. Tav bir vatan ölmesin kayınlar. Her bir sözüne sadfa yeteyi can şahım bu kulinge eyle harmanı. Şekerli labin yetir handam lalim ramdın közü töker kanam. Thank you.
bana seni ağırdı. Uzge kim gelir ben köylümdeki dert ile alemli. Ağıyor ya cefa amir dursan, şakir geçba amir dursan, ham keyfi safa amir dursan, iklimi vafa amir dursan, ey şahı yadaya kerem. Ham keyfi safa amir dursan, iklimi vafa amir dursan, ey şahı yadaya ya da yapırken. Ey şahı ya da yapırken. Ni. Otam ishlaridan yodimda biri. Rahmat yomg'iriga liq tulsin go'ri. Yoshligimda menga taxtacha, daftar va bir oltin uzuk olib berdilar. Ko'chada bir xurmo berib bir odam uzugimni yechib oldi o'shadan. Uzuk nimaligin bilmasa go'dak, mumkin shirinlikka oltinin olmak. Umring bahosini bilmagan mahal ishrat lazzatiga etasan. Badal. Sa'di Sherozi, Otajon Nuriddin Bobojonov she'ri ijro etadi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mashrabjon Ermatov. Thank you.
chokidan sekiladi korayi anolar ham chokidan sekiladi sog'insam ota jon izlayin hayirna sog'insam jahon izlayin hayirna O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Elmurod Islomov rahbarligidagi doirachilar guruhi tashrif buyurishgan.
ey sanam mashrab g'azali Kamoliddin Rahimov musiqasi raqsida Feruzaxon Ozodova ijro etadi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Erkinjon Ro'zimatov Anvar hatim, andar labi, şaktu şeker, kızdayı handan bırak, küslerin badan. Ağrazın seni ara oğlum, hadindir çilve yer, bu nezaketler bile, hay hay kirip senler nezaket. Sen gülbülsen, sümbülsen, reyhansen Ey sanem gürgün yalansan, mey içir akşamsan Simden gül pirehen, şirin suhan nazik beden Adem isen ya parisen, bu nezaket bilmesen Ey uğur musen, gılman musen, cennet musen, rızvan musen Ey senem gül gül yarımsen, mey içir akşamsen
koştun ayağın bir beden. Bir nava eyley, kulak sor gir, eşit gir bu mesel. Gül bir mesel, sallan kristal. Gül ağaçın susansa, meşrebin örtendi. Gül ağaçın susansa, ey senem gül gül yanımsa, may içim aşansa. Berkladır gül yüzün, hay hay mahi havan senem. Naylayın, Sabir Abdulla Şera, Jo'raxon Sultonov musiqasi, ijro etadi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mashrabjon Ermatov. Zamandı bir tarike müptelanan eyleyim. Küp zamandı bir tarike müptelanan eyleyim. Çilse yalvarıp kılgın da yüz min yıl
Bu sahne, bu dergah mukaddes. Uluğ zatlar ötken ve uluğ zatlar icat kılıyordu. Halkımızı, hemimizi dilimizden joy olgan sevimli san'atkarımız. O'zbekiston kahramanı, O'zbekiston xalq artisti, O'zbek Milliy Akademik Drama Teatrini ustoz san'atkori Zikr akam Muhammadjonov. Darhaqiqat hozir aytilganidek, Milliy teatrimiz sahnasida doim o'zbek xalqining asl farzandlari, asl kishilari, san'atimizning fidoilari mana shu sahnada o'zini xizmatini xalqiga ko'rsatgan. Men shunday aylanib chiqdim. Necha marta shu konsertlarga kelaman, aylanib chiqaman. San'atimizni asl shinavandalari mana shu konsertga kelganini ko'rib, ich-ichimdan quvonib qo'yaman. Manimcha Fizuliylar, Navoiylar, mashlablar yaratgan g'azallarni sevadigan xalqimiz o'zbek milliy san'atini qoyasi bo'lsa, atrofida o'ralashib yurganlar qolib ketsa kerak. Yana o'zimizning millik ana shu buyuklar boshlab bergan san'at hamavaqt bar hayot bo'ladi. Buni bellashuv deb nomlanishi ham bejiz emas. Kerak bo'lsa o'sha ariga og'ziga kelgan so'zni aytib, kuyini o'zi to'qiganlar mana shu bellashuvga kelib bellashib ko'rsin. Bugun mana shu dasturimizning mehmoni shu Mashrabjon akamning qizlari. Bugungi kunda O'zbekiston Telerada kanali musiqa studiyasini muharriri bo'lib ishlayotgan yosh, iste'dodli xonandamiz San'atxon Ermatova. Bo'lib dur. Navoiy g'azali Orifxon Xotamov musiqasi ijro etadi San'atxon Ermatova. Thank you.
Gudak ham emasdin, ko'zlaring yumuq. Ona qornida jim yotarding jujuq. Kindiking kesilgan kundanoq yo'ling, ona qo'sh ko'ksiga talpinar qo'ling. Har nafas istaging ul ik ko'krak, parvarishing uchun oqar chashmadek. Dilpazir onangu, uning quchog'i jannatu ko'kragi hayot bulog'i. Ona jon parvarish qilguvchi daraxt, eng shirin mevasi farzandida baxt. Ildizi yurakda, ko'ksida tomir, yaxshi boq, oq suti yurak qonidir. Ranoligingcha Polat Mo'min she'ri Erkin Ro'zimatov musiqasi ijro etadi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Erkin Ro'zimatov. Ketadir adar gücem Tuzalmağı düşman
birler yamanlı. Nadanlar ötedi, nadanlık içe. Her nerse ötünçü, agah bulmuğunu. Fakat dünya kalar, ey dünya. Ey cana kalar iken, cana alıp içen. Yüzleri al renkte, ren alıp içen. Cana kalar iken, ey cana alıp içen. Yüzleri al renkte, ren alıp içen. Yüzleri al renkte, ren alıp içen. Yüzleri al renkte, ren alıp içen. Canan Keter, Tahir Kahar şiiri, Maşrabjon Ermatov musiqasi, ijro etadi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Maşrabjon Ermatov. Thank you.
Xabaring bormi? Bu suyaging qafas. Joning bir qush, uning nomidir nafas. Bu qush gar qafasdan chiqsa bir bora, qayta tutishga hech topilmas chora. Umring bir nafasdir, har dam g'animat. Har bir damga bering olamcha qimmat. Olamga hukmdor erdi İskandar, olamni qoldirib ketdi ul Qaysar. Umrun cho'zolmadi bir nafas, bir dam. Bir dam uchun butun olam berib ham. Har kim ketar ekan ekkanin olar, undan yaxshi yoki yomon nom qolar. Bizdan so'ng ham ko'p gul ochar bu bo'ston. Dostlar o'ltirishar gul terim shodon. Chor zarb amiri g'azali xalq kuyi ijro etadi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar Erkin Ro'zimatov va Mashrabjon Ermatov. Yetirmedik adamı
taraflar duamı. Gudak ham emasding, ko'zlaring yumuq. Ona qornida jim yotarding jujuq. Kindiking kesilgan kundanoq yo'ling, ona qo'sh ko'ksiga talpinar qo'ling. Har nafas istaging ul ikki ko'krak, parvarishing uchun oqar chashmadek. Dilpazir onangu, uning quchog'i jannatu ko'kragi hayot bulog'i. Ona can parvarish qilguvchi daraxt, eng shirin mevasi farzandida baxt. Ildizi yurakda, ko'ksida tomir, yaxshi boq, oq suti yurak qonidir. Ona Mahmud Toyir she'ri, Erkin Ro'zimatov musiqasi, ijro etadi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Erkin Ro'zimatov. Yeah.
تنی اون برس پیاش در آج ملک بار نه یگانم چنگلمنین گوهری نورلانگان هرگیز بو ملک بار Saçlaringiz tağlar yaruman Dilingiz muattar ey reyhan ge hayal Dilingizden düşmez baht ikbal kemal Kemalim yekür Mastanam Dilingizden düşmesi Bak ikbal kemal Kemalim yükürü Mastanam Şirin dua okulsa Közümden yolum gey Kuvaç tökülse Mekkemsiz Medine'm Ey ona küzümsen Kıyaş deyikley Baş kursam Mekkemsiz Medine'm Kemalim yıkırıp Mastanem Bilib bo'lmas. Mashrab g'azali Xolxo'ja To'xtasinov musiqasi ijro etadi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mashrabjon Ermatov. Thank you.
sandım bu. Thank you.
Nodirxon qashqarchasi Navoiy g'azali ijro etadi Erkin Ro'zimatov. Oh, yeah.
Toshkent Farg'ona suvorasi muqomiy g'azali ijro etadi Mashrabjon Ermatov. Hamma
O'zbekiston xalq artisti Abdulla Qodiriy nomidagi madaniyat oliygohida professor juda ko'p san'atkorlarga ustozlik qilib kelayotgan sevimli san'atkorimiz mana Xayrulla akam Lutfullayev o'tiribdilar. Ijozat bersalaring men sahnaga taklif qilsam. Azizlar, mana shu ikkita bugungi zabardast yosh hofizlarimizni, shogirdlarimizni shogirdlar deyishga ham odam o'ylab qoladiki, hali o'zimiz shogirdmiz. Shuning uchun mana shu shogirdlarimizni aytayotgan qo'shiqlarini maroq bilan mazak qilib tinglab o'tiribmiz. Men shaxsan o'zim ham eshituvchi sifatida, ham san'atkor sifatida bularni qo'shiqlaridan nihoyatda zavqlanib mazak qilib o'tiribman. Mana shunday san'atkorlar bor ekanki, bizni o'zbegimizni san'ati hech qachon yo'qolmaydi. Sahna ko'rgan, ustoz ko'rgan san'atkorlar hech qachon kam bo'lmaydi. Borgan sari bulardan yaxshi-yaxshi qo'shiqlar, lirik hamda mumtoz klassik qo'shiqlarni biz talab qilib qolamiz. Bularni ovozlari bundan ham jarangli bo'lsin. Bundan ham shirin bo'lsin. Bularni aytadigan qo'shiqlari har doim siz bilan bizga, xalqimizga yaxshi kayfiyat bag'ishlasin. Bo'lsa mi dilxiroj endi? Oh,
Tanavar Türkümege kiruvchi xalq qo'shiqlaridan Daryo Toshqin raqsida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulmiraxon Shirinova ijro etadi Erkin Ro'zimatov. Daryolarning quyusida kuylaymiz. Oqar shib ko'rinadi bo'yna. İpten mi diyer, ipek mi diyer, ki genize bizlerden hem artılmadı dağda. İpten mi diyor, ipek mi diyor, ki gelinize bizlerden hem, bizlerden hem artılmadı dağda süyger. Daryo toshqin suvlar to'lqin ko'tarmay mana otim olib manzilimga yetolmay mana daryo toshqin suvlar to'lqin ko'tarmay mana otim olib manzilimga yetolmay mana otgina Şirmeyle taşı Rengin emni sarıp ılgen Şirkalem taşı Ağabüke canımı Kuraleyim kızımı Rengin emni sarıp ılgen Şirkalem taşı
silsem bu sevmese men ne der mana yolg'iz boshim olib qaylarga men ketarman ey ukajon turalayim kizime yolg'iz boshim olib qayga men ketarman ah ukajon turalayim kizime yolg'iz boshim olib qayga men ketarman yolg'iz boshim olib qayga man ketar xabaring bormi bu suyaging qafas joning bir qush uning nomidir nafas bu kuş gar kafastan çıksa bir bora, kayta tutuşga hiç topilmaz çora. Umring bir nafastır, her dam ganimat, her bir damga bering olamcha qimmat. Olamga hukmdor erdi İskandar, olamni qoldirib ketdi ul Qaysar. Umrun cho'zolmadi bir nafas bir dam. Bir dam uchun butun olam berib ham har kim ketar ekan ekkanin olar undan yaxshi yoki yomon nom qolar bizdan so'ng ham ko'p gul ochar bu bo'ston do'stlar o'ltirishar gul kelib shodon Sodirxon Ushog'i jami g'azali xalq kuyi ijro etadi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mashrabjon Ermatov
Aziz vaktlarını ayamak eken siz aziz muhlislerge, hammalaringe iloyo tanlaring sıhhat bo'lsin. Mana şu cana can yurtumuz tinch, elimizde bayram bo'lsin deb, yaxshi kunlarda ko'rishaylik deb, xayrlashamiz.